Assalomu alaykum do'stlar, Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xush do'stlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda sizlarga 2-3 ta joy bomba saytlarni ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman. Do'stlar, bu saytlarni ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Bilmaydiganlar uchun albatta qaytadan tavsiya etib o'tishni o'zimga loyiq ko'raman, chunki saytlar haqiqatan zo'r, ajoyib va sarmoyasiz ishlashda katta yordam beruvchi saytlardan biri hisoblanadi. Desak ham adashmagan bo'laman do'stlar. Ashunaqa, hozir mana bu tugasin, bu ham soqqa ekanlar, pulni oz ko'p bo'lmaydi. Shunaqa. Xullas, birinchi saytimiz bu Litepeak deb ataladi. Bu saytda biz asosan sarmoyasiz Litecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bizdan talab qilinadigan narsa har soatda bir marta kirib, mana shu pastdagi captchani terib, mana mana bu yozuvdagi narsani mana bu joyga yozishimiz kerak bo'ladi va claim tugmasini bosib turishimiz kerak bo'ladi. Har soatda bir marta, mana 250 litoshi bizga berildi do'stlar. Telegram mazgini kurik qilmay tur. Zapiska topdi. Bu shunaqa do'stlar. Bizda asosiy talab qilinadigan narsa shu. Keyin bu yerda surveys degan joyga kiradigan bo'lsak, turli tuman zadaniyalar bo'ladi. Rossiyaga ko'proq bor bu, mana open qiladigan bo'lsak, bizda hozircha yo'q, chunki bizni segmentga zadaniya ham bermasa kerak deb o'ylayman do'stlar. Shunaqa. Asosiy ish mana shu. Sarmoyasiz Litecoin kriptovalyutasini ishlashingiz mumkin bo'ladi. Keyin yana qo'shimchasiga bu yerda multiply bo'limi bor. Multiply bo'limida 3-4 ta o'yin bor ekan. Mana dice, slots, games, dice bo'limini bilsangiz kerak, ya'ni o'zimizga ma'lum va mashhur NUT bo'lim, mana Mensi yoki bo'lsa. Yutkazdik, yana yutkazdik, oshiramiz. Yana yutkazdik, yana oshiramiz. Yana yutkazdik, yana oshiramiz. Ana endi yutdik. Mana. Xuddi shunaqa o'ynaladi. Do'stlar, bu bo'limda ham ishlashingiz mumkin bo'ladi. Keyin qaranglar. Mana shu bo'limda qanchalik ko'p ishlasanglar, saytda bo'limlar bor, mana ko'ryapsizlar. Stone, Iron, Iron, Bronze, Silver, Gold, Platinum, Diamond, Master. Qanchalik siz ko'p ishlasanglar, o'sha multiply bo'limida sizni urvin, ya'ni darajangiz ham oshib boraveradi. Mana e'tibor beringlar. Iron bo'limiga o'tsanglar, sizlar har soatda 500 litoshidan ishlashingiz mumkin bo'ladi. 250 dan emas, 500 dan ishlaysizlar. Agar bronza bo'limiga o'tadigan bo'lsanglar, har soatda 1000 litoshidan ishlashingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Silverda esa 3000 litoshidan, goldda 12000 litosh. Oshib boraveradi. Faqatgina bu bo'limda ishlash paytida berilib ketmanglar. Agar sizlar berilib ketadigan bo'lsanglar, hamma pulingizni yutkazib qo'yishingiz mumkin va azartli odamlarga umuman to'g'ri kelmaydi bu bo'lim. Shuning uchun iloji boricha mana shu joyda, mana faucet bo'limida sarmoyasiz ishlashni men sizlarga tavsiya etib qolgan bo'lardim do'stlar. Keyin asosiy narsa, saytdan pul chiqarib olish. Mana withdraw bo'limiga kiramiz. Men to'g'ridan to'g'ri Free Litecoin saytidagi kashlogimga chiqaraman pulimni, chunki shu yerda saqlayman Litecoinlarni. Buni yaxshi tarafi, earn bo'limiga kiradigan bo'lsak, yiliga 10% dan qo'shilib boriladi. Mana ko'ryapsizlar, 0.32 litoshi bor va kuniga menga 8398 litoshidan ustiga qo'shilib boriladi. Hatto men ishlamasam ham. Shunaqa. Xo'p, bu yerga Litecoin kashlogim manzilini yozaman va chiqarib olmoqchi bo'lgan summamiz yozilishi kerak bo'ladi do'stlar. Summani yozamiz. Mana. Transaksiya uchun 20000 satoshi opkonlar ekan. Okay.uz withdraw bo'lsamiz. Please wait deyapti tog'a. Pulni chiqarishga qo'ydik. Endi elektron pochtamizga aktivatsiya uchun xat jo'natilar ekan do'stlar, o'sha xatni aktivlashtirishimiz kerak bo'lar ekan. Hop, to'xta, akkosi to'xtab turgan. Va bu yerda cancel bosamiz, to'xtanglar. Cancel bosamiz. Komissionni ham yig'ilib qapti-yu. Referalni komissionni akala. Referallardan tushgan pul ham biroz yig'ilgan ekan, okay. Endi qaytadan chiqaraman. To'xta, Free Litecoin deposit. Mana buni ko'chirib olaman. O'sha yo'lakka yozamiz, chiqarib olmoqchi bo'lgan summani. Bu yerga yozamiz. Kirmasam ko'rmasdim shuni to'g'risi. Withdraw bo'lsamiz do'sa. Hop. Please confirm withdrawal request. Hop.
hop gapi. Bu kaysi profil endi qaraylar akalar. Pulni chiqarishga qo'ydik, lekin buni aktivlashtirishimiz kerak. Haqiqatan ham bizning profilimiz ekanligini bildirishimiz uchun elektron pochtamizga aktivatsiya uchun xat silka jo'natiladi. O'sha silkani bosib, pul chiqarishni aktivlashtirishimiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, e'tibor beringlar, mana silka kelgan, kod kelgan. Ustiga bosamiz. Withdraw bosamiz. Bo'ldi. Aktivlashtirdik. $3 atrofida hozir bizaga Litecoin tushib kelishi kerak bo'ladi. Albatta, pul tushib kelishi bilan buni screenshotini Telegram kanalimizda ko'rsatamiz. Telegram kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. U yerda ham bir-biridan ajoyib bo'lgan yangiliklar chiqadi do'stlar. Shunaqa. Bu sayt manzili ham video ostida bo'ladi. Kirib, bemalol sarmoyasi sokkani bosishingiz mumkin. Keyingi saytimiz bu Light King deb ataladi. Bu saytda ham biz yuqoridagiga o'xshab, har soatda bir marta Litecoin kriptovalyutasini sarmoyasiz ishlashimiz mumkin bo'ladi. Faqat bu yerda yuqoriroq summa, ya'ni biz har soatda 558 litoshidan ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ammo bu saytda 250 edi, ko'ryapsizlar? Bizdan talab qilinadigan narsa ro'yxatdan o'tib va har soatda bir marta kirib, captcha, mana bu captchani terib, bu yerda do'stlar, e'tibor beringlar. Dalshe mana velosipedlarni belgilashimiz kerak ekan bo'ldi. Roll tugmasini bosamiz. Ipso mana 558 litoshi berildi. Xuddi shu tariqa saytda biz sarmoyasiz Litecoin ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bu saytda ham multiply bo'limi bor, ya'ni mensi bo'lishi bo'limi. Bunda ham xohlasangiz ishlashingiz mumkin, lekin men bunda ishlashni tavsiya etmayman, chunki albatta yeb qo'yishimiz aniq bu saytda, to'g'risi do'stlar. Shuning uchun buni multiply bo'limiga kirmanglar. Bu вообще loy. Keyin bunda ham surf ads degan joyi bor, mana ko'ryapsizlar. Bu yerda reklama ko'rib ishlashingiz mumkin. Ustiga bir marta bosasizlar, mana reklama qilinayotgan sayt ochildi. Orqaga qaytamiz, reklama tugamasidan keyin mana bu bo'limdan chiqib ketmagan holda orqaga qaytamiz va mana berildi, ko'ryapsizlar. Bunda ham qo'shimcha bo'limlardan sarmoyasiz ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bu yerda ham turli tuman zadaniyalar chiqib turadi, lekin bizni davlatga to'g'risi zadaniya, ya'ni O'zbekiston uchun zadaniyalar unchalik ko'p emas. Bor ekan mana Monlix degan joyga kirsangiz turli zadaniyalar bor ekan mana. Xohlovchilar bo'lsa qiziqib ko'rishlari mumkin albatta. Shunaqa. Keyin bu yerda aytgancha referralni programmani aytmabman akalar. Affiliates degan joyga kiramiz. Mana Lightpickni e'tibor beringlar. Referralni programma bu yerda nechta foiz bu? Ko'rsatilmayapti bu. Bunda ko'rsatilmaydi. Oldin 50% edi. Ya'ni masalan, siz taklif qilgan odamingiz saytda 100 litoshi ishlasa, sizga avtomatik tarzda 50 litoshi beriladi. Hozir bilmayman, hozir 5% gift deyapti bular. O'yinlardan deydi. Bunga yaxshi tushunmadim bo'lsa. Mana bu joyda referralni silkangiz orqali ham odamlarni taklif qilib, yanada ko'proq daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi saytimizda referralni programmasi esa affiliates degan joyga kiramiz. Bu yerda 25% ni tashkil qilar ekan. Ya'ni sizni taklif qilgan odam saytda 100 litoshi ishlasa, sizga avtomatik tarzda 25 litoshi tashlab beriladi. Ularni cho'ntagidan olib sizga bermaydi. Sayt o'z cho'ntagidan to'laydi. Shu esingizdan chiqmasin. Mana shu joydagi referralni silkangiz orqali saytga odamlarni taklif qilib, yanada ko'proq daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Endi pul chiqarishga kelsak, withdraw bo'limiga kiradigan bo'lsak, mana bu joyda yozib qo'yibdi. Minimal chiqarib olish summa saytda 0.05 litoshini tashkil qilar ekan do'stlar. Shunaqa. Mana shu joydan pulingizni to'g'ridan-to'g'ri Litecoin kashalogingizga chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Sayt oldindan ishlab kelyotgan saytlardan biri va 100% to'laydi, bunga ishonchim komil. Saytni barchangizga tavsiya etib qolardim do'stlar. Endi asosiy saytimizga keladigan bo'lsak, bu Free Litecoin sayti. Bu saytda ham xuddi yuqoridagi saytlarga o'xshash, har soatda bir marta kiramiz va mana bu joydagi captchani teramiz, mana ko'ryapsizlar, va roll number tugmasini bosamiz. 422 litoshi berildi, Litecoin berildi. Bemalol sarmoyasiz ishlashingiz mumkin bo'ladi. Keyin plus taraflaridan biri bu earn bo'limida e'tibor bersangiz, mana sizni Litecoin'laringiz mana shu saytda saqlaganingiz uchun sizga dividend, ya'ni foiz berib turadi har kuni.
Mana ko'ryapsizlar. Menda 032 litoshi bor. Kuniga 8000 litoshidan menga tashlab beriladi bo'lsa, shunaqa. Xohlovchilar bo'lsa, bemalol bu bo'limda ham ishlashlari mumkin. Faqat minimal saqlash summa 005 dan yuqori bo'lishi kerak. 005 bo'lsa ham foiz hisoblaydi do'stlar. Shunaqa. Bemalol ishlashingiz mumkin bo'lsa. Manzili rolik ostida bo'ladi. Kiring, ishlang va sarmoyasi sokkani qilishingiz mumkin. Va bu yerda referralni programma akala 50% ni tashkil qiladi. 50% li referralni programma mavjud. Shu yerda referralni silkangizni topishingiz mumkin bo'ladi va ishlab sarmoyasi sokkani bo'lsangiz bo'ladi do'stlar. Shuning bilan bugungi to'xtanglar, bundan pul chiqarib olishni aytmadimu? Withdraw bo'limiga kirsanglar, mana bu joyda mana profil degan joyga o'tasizlar va bu yerga chiqarib olmoqchi bo'lgan Litecoin kashlogingiz manzilini mana shu joyga yozib, change Litecoin address tugmasi orqali saqlab qo'yasizlar va withdraw bo'limidan to'g'ridan-to'g'ri chiqarib olsangiz bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa 400 ming litoshini tashkil etadi. Faqat komissionni yuqori bu yerda do'stlar, 100 ming litoshi komissionni olib qoladi. Buning uchun iloji boricha ko'proq ishlash kerak bu saytda, ya'ni ko'proq yig'gandan keyin chiqarib olsanglar bo'ladi do'stlar. Yuqoridagi saytlar 100% to'laydi. Barchangizga saytlarni tavsiya etib qolardim do'stlar. Shuning bilan bugungi hozirgi qisqacha roligimizni yakunlaymiz. Proyekt to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz yoki fikrlaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.